Barchaga salom dostlar, bugungi video roligimizda PUBG Mobile qatnashligi uchun nima qilish kerakligini o'rgatib o'taman. Videomizni boshlashdan oldin kanalimizga obuna va like bosish esingizdan chiqmasin. Sizlar bo'lsangiz, demak biz video roligimizni boshladik. Demak o'rtoqlar, PUBG qatnashligi uchun birinchi o'rinda FPS kerak bo'ladi, keyin grafikani smooth qilish kerak bo'ladi. FPS nima deganda ko'pchilik tushunmaydi. Bu grafika qancha tiniq bo'lsa, mana shu FPS ham shuncha baland bo'ladi deb o'ylaydi, lekin bu o'shunaqa o'ylaganlar adashadi. Masalan, ba'zi birlar presel ochganda presel rangi qandaydir ham alambalo bo'lib, chiroyli bo'lib turadi deb o'ylaydi. FPS aslida kadr soni. FPS sizni o'yiningizda yaxshilaydi, qotishni kamaytiradi, o'qingiz yaxshi uchib borishini ta'minlab beradi. FPS ni o'rnatish uchun bizga PGT Plus, ya'ni pullik programma kerak bo'ladi. Bu programmani bizning Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Ba'zilarda savollar tug'iladi. iPhone'ga chet o'rnatib bo'ladimi? iPhone'ga chet o'rnatib bo'lmaydi. Agar PGT Plus App Store'da bo'lsa, bemalol yuklab olishingiz mumkin. U albatta pullik, pulga yuklab olasizlar. Android uchun ham pullik, lekin tekinni topsa bo'ladi bizning Telegram kanalidan. Bizning Telegram kanalini kanal adresidan yoki kommentariyadan olishingiz mumkin. Agar xohlasangizlar Telegramga kirib, Mafia PUBG yetdi deb olsangizlar, bizning Telegram kanal chiqib keladi. O'sha kanaldan bemalol bizni PGT Plus degan programmamizni yuklab olishingiz mumkin. Mana to'g'ri mana shunaqa yozinglar, bizning Telegram kanal chiqib keladi. Endi agar o'sha chetni topolmay qolsanglar, kanal qidiruvidan PGT Plus deb olsanglar, bizning o'sha chet deyman, programma chiqib keladi. Bu 100% bezband, bemalol ishlatib olishingiz mumkin, ishlatishingiz mumkin. Mana osonlikka qilib bo'lganman, bemalol mana shu yerdan kiraman. Endi esa buni ishlatish juda oson. Bu yerda global bo'lsa global, Koreya bo'lsa Koreya. Razrashenie, ekranning razmerini tanlaysizlar. Qancha ekranning razmeri kichkina bo'lsa, shuncha grafika xiralashadi va o'yinlar yaxshilanadi. Ya'ni qochish kamayadi. Bu yerda smooth qilasizlar grafikani, FPS ni esa xohlasanglar 90, xohlasanglar 120 FPS qilasizlar. Ko'pchilikda 90 FPS постоянно o'sha beradi. If support deydimi? Ana shuni videoda ko'rib turganinglar. Mana shu joyi постоянно o'sha beradi. Ekstremal постоянно o'sha berish juda qiyin bo'ladi lekin. Endi o'rtoqlar, razmaya grafikaga kiramiz. Bu yerdagi hammasini low qilamiz. Low qilganlardan keyin pastda predvotelniya grafikada esa yana low qilib chiqamiz. Bo'ldi. Endi bunga kirish uchun preminentni bosishingiz kerak bo'ladi va predostatni bosasizlar. Agarda telefoningizda yana 90 FPS yoki 60 FPS o'shamay qolayotgan bo'lsa, yana bemalol kirib mana shunaqa qilib 90 yoki 60 FPS qilib olishingiz mumkin. Yana bitta narsani eslatib o'tayman. Nastroykalar buzilib ketadi. Knopkalar buzilmaydi, chetlatilmasinlar buzilmaydi, lekin o'ngga chapga burilguvchi mana shunaqa narsalar, kichkina-kichkina narsalar buzilib ketadi. Bemalol to'g'rilab olishingiz mumkin. Buzilib ketgandan keyin FPS ishlayapti, ya'ni ishlayapti degani. O'zi 3-4 marta nastroykalar buzilib ketsa, nastroykalarni ham bemalol o'rganib olasizlar. Men o'zi shunaqa qilib nastroykani o'rganib olganman. Bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.